11-yanvar sanasiga Jizzax viloyati Haloror tumanidamiz. Hop, va'daga vafo qilib 5 kun oldin Telegramdagi joyladik, boramiz deb keldik. Hop, bu 5 gektarlik bog'imiz, bodomzor, 3 xil, 4 xil nav ekilgan. Burgutdindoq prezidentskiy Ozarbayjon Kavkaz tog' bodomlari va olmalardan ekilgan. Hop, ekilish sxemasi 4/5. 2021-yil ekilgan. O'zimiz kelib sxemasini chiqazib ekib berib ketganmiz. Bir marta kelib shakl berganmiz. Orada 2023da shakl berib ketganmiz. Qolgani onlayn boshqaradi. O'g'itlarni aytib o'tamiz. Daraxtni yarim metr uzoqlikda ekilishi kerak, ko'miladi. Faqat tagiga tashab bo'lmaydi. Endi shakliga e'tibor beramiz. Eng asosiy daraxtni 3-4 metr uzoqlikda kuzatamiz. Qaysi buxtalarga tegishimiz kerak. Hech qachon daraxtni, bodom daraxtni 2-3 yoshdagi mana bunday qo'yib ketish xato. Yana bitta narsani aytaylik. Biz zo'r syomkani olib bera olmaymiz, chunki biz videochi, anaqa kamerachi emasmiz. Qo'ldan kelgancha qo'llarimizda telefonda olamiz. Bu kesilish xato. Mana bunday qilib kesiladi. Ikkinchi nuqtalarga o'tamiz. Ichki tomonda mana ko'rib turgan bo'lsangiz, o'rtada mahalliy tilda aytganda erkak novda deyiladi. Bu aslida erkak novda bo'lmaydi. Faqat quyosh nur tushmaganini hisobiga tegmasa, bu tepaga yo'nalib ketgan. Biz buni tagidan, buni ko'pchilik mana bunday ham kesiladi. Mana bu kesilish xato. Buni imkon qadar taglab kesish kerak. Mana shunda to'g'ri bo'ladi. Uchinchisi, arrani ishga solamiz. Mana bu yerda arralar tashlaymiz. Mana shu shoh tushirishiga e'tibor bergan bo'lsangiz, buni ko'pchilik bahorda qilsa, hozir mana shu yerda tushirilganda ziyoni bor. Kurtlarga, daraxtga emas. Buni o'z aslida sentyabr oyidan o'tkazish kerak edi. Endi ichki nuqtalarga tegib qo'yamiz. Tushadi. Hop, qaychimizni ham aytib o'tib ketaylik. Namangan viloyati To'raqo'rg'onda Hojiboy yasab beradilar. Kimga kerak bo'lsa, bu qaychilarni bemalol nomerlarini beramiz Hojiboyni. Murojaat qilaverasizlar. Biz o'zimiz shaxsan bitta qaychini 10 yildan ortiq katta bog'da ishlatamiz. Agar buni bitta bog'bon olsa, bog'i ham qaritadi, o'zini ham qaritadi. Mana shu holatda shakl beriladi. Endi bulusiga o'tamiz. Endi buni ham ko'rsating. Buni yoshi bir xil. Faqat yaxshi rivojlanmagan. Bunga qaychini shundoq oddiy 2-3ta joyiga tegamiz. Bo'ldi. Ichiga ketgan shoxlarni olamiz. Mana biz asosiy qismimizni asosiy kamandan ko'rsating. Endi telefonni menga berasiz, to'xtatmasdan. Bitta bizni YouTube'dagi ishlarimizni mana shu kishim boshqarib boradilar. Bizning kanalimizni Bobirjon ishonchli ko'chatlarni mana shu kishim boshqarib boradilar. Hop, buni ko'chatlaridan bor. Kimga qaysidir viloyat, rayonlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, xizmatlarimiz bemalol
nomerlarimizni qoldiramiz. Bog'laringlarni ishonchli qo'llarga topshirasizlar degan umiddamiz. Har bitta soha egalari, deylik uzumchiliknikini uzumga, olmachilikni olmachilikka, giloschilikni gilosga, shoftalini shoftaliga, har bir kasbni o'zini mutaxassisga bersani, kelgusi yillarda o'zingizga muammo bo'lmaydi va to'g'ri shakl beriladi. Yerga shox tushsa bu shakl berildi degan emas, shuni esdan chiqazmani.